Ustoz Abror Muxtor Aliyga qilingan fitna. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Qiziqarli hikoyalar kanaliga xush kelibsizlar. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, like bosib qo'yishni unutmang. Abror Muxtor Aliyga qilingan fitna. Shu kunlarda Abror Muxtor Aliyga Facebook tarmoqlarida go'yoki domila qizlar bilan ayshi ishrat qilayotgani ma'nosidagi fotolar yashin tezligida tarqalmoqda. Biz bu rasmlarning originalini topdik va bular Photoshop ekanligini aniqladik. Diqqat, hurmatli tomoshabinlar, fitnalardan xushyor bo'ling deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu xabarga like bosib, barcha mu'min musulmon birodarlarimizga yetkazib qo'yishni unutmang.